Ko'pchilik mijozlarimiz talab va istaklariga binoan Prada kolleksiyasini to'rt xil dizaynga katta chegirma berishimizni e'lon qilamiz. Biz sizlarga hozir taklif qiladigan narxi xohlagan joyingizdan so'rab surishtirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bizlar nimadir chegirmaga tushiradigan bo'lsak, haqiqiy sifatli mahsulotlarni shu kungacha chegirmaga tushirganmiz. Qayoqdagi yolg'on скидка larda мусор gilamlarni odamlar chaqirish uchun qo'yib, yolg'on reklama qilmaymiz. Hozir xarakteristikasi va narxini aytaman, o'zingiz ham bunga amin bo'lasiz. Ushbu gilamimizni materiali 100% polipropilendan bo'ladi. Ворс ini balandligi 12 mm, zichligi bo'lsa har bir kvadratda 352 ming zichlikka ega bo'ladi. Shunaqa sifatli gilamimizni har bir kvadrat metrini 100 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Gilamimizni nomi Prada. Istalgan joydan so'rab, surishtirib ko'raverasiz. Gilamimizni sifatini bitta ko'rishinglar mumkin. Arzonchi gilamlardan emas, orqasini ham, oldini ham ko'rsatib o'tamiz. Haqiqiy sifatli sagga original mahsulot hisoblanadi. Gilamlarimiz asosan серый, neoklassik uslubda chiqqan bo'ladi. Qizil rangdagi gilam xohlaganlar uchun ham alohida yana qizil ranglilari ham bor. Gilamlarimiz размер i 2 3 dan 4 10 gacha bo'ladi. Istalgan размер larda topishinglar mumkin bo'ladi. Faqatgina bittagina sharti bor. Ushbu gilamlarni скидка narxda olish uchun ushbu video orqali do'konimizga yoki omborlarimizga tashrif buyurishingiz kerak bo'ladi. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar bo'ladi.